Assalomu alaykum. Aka, qandaysiz? Yaxshimi? Адамдар зор болду, келе бергиле. Ассалому алейкум, туугандар. Алла Таала баарыңыздарга берекесин берген болсун. Бүгүн 25 апрель, апта күнгө ишемби. Биз бүгүн Жалал Абад областынын Ноокен районунун Кочкор Ата мал базарына келип калдык. Сиздерди бүгүн койлордун жана эчкилердин реалдуу баалары менен тааныштырмакчыбыз. Каналга катталып, лайк басып, комментарийге өз оюңузду билдире кетиңиз. Ал эми биз баштадык. Бисмилля. Семиз кочкор экен. 30 миң сом дейт. 26га сурап тур, бербей тур, туугандар. Буну канча деп атасыз, ака? Бул 23. 23? Аз баскан. Тиши канча? 6 тишпи? Ооба, союш. Алта бети бар. Козулуу кой канча деп атасыз? 27 кем. 27 кеми бар дейт. Биринчи баласы экен, туугандар. Козулар хам бар экен. Ассаламу алейкум. Козулар канчадан экен? Булар тандашкан эки. Тандашкан экиден. Кеми бар. Кем бар. Аралаш, а ургачы, эркек. Таштаган козулар эмеспи? Жок, бул эмес. И, кечириңиз, ака. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ооба, козуну канча деп атасыз? Козуну 12 деп атам. 12 миң деп атасызбы? 9,5га бербедим. Кочкор. Кочкор. Мына туугандар, козулар хам бар экен. Козулар канчадан экен, тууган? 16-дан. Ургачы? Эң чоңучу? 8-ден утам. 8-де, 4-тө. Чоңдору 16-дан экен, кичинекейлери 8-ден экен. Сурады? Сурай элек. Базар эми деген, а? Ашта кандайсыз? Жакшыбы? Рахмат. Канча болду муну? Сентябрдан бери. 8 тишпи? Мен дейдим, да? Буну жемин айттың муну. Ашта канча бердиңиз? Козу болчу мындай козу болчу. 18? Берсин, талашпа. Буну шериги төлөп кетип өлүп калды. Ошондо 18 экен. Кочкорлор бар экен, туугандар. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыз? 30-дан кочкорлор, а? Канча тиш? Тиш жара элекпи, козуларбы? Козу кочкорлор экен, 30-дан деп атат, туугандар. Канча берди базар? 25 бериштиби? Туугандар, кочкор сатылат экен. 45 кеми бар дейт, 6 тиш. Көргүлө. Ден соолугу жайында да жеши жакшы экен. Ассаламу алейкум. Досум, кандайсың? Тынчсыңбы? Жакшы, рахмат. Алып чыктыңбы кой? Сәке. Канча деп атасың? 27. Семиз экен, а? Союшка. Канча тиш? 4 тиш. 4 тиш. Туугандар, көргүлө, жаш кой, 4 тиш бар экен. 27 деп атты. Сурады бал базар. 22,5. 22,5 кылып тур, бербей тур, тууган. Тартып канча. Эле дагы семиз койлор бар экен. Ассаламу алейкум. Койлор канчадан экен? Койлор 26-тан. 26-тан. Тегиз. Экөө 25-тен. Экөө 25-тен дейт, калганы 26-дан экен, туугандар. Базар канча сурады? Базар 23-төн. 23 кылдыбы? 23,5 сурады. Жаштарычы? Жаштар 4 тиш, 6 4 тиш, 6 тиш. Союшка экен, туугандар, көргүлө. Койлор 20-дан кеми бар дейт, туугандар. Тиши канча булардын жашы? 6 тишпи? Кана бирөөсү? А, ону да ушунун баласыбы? Канча деп атасың? 45 миң деп атасыңбы? 25 бердиби? Берип койду 24, а? 28 дейт туугандар. 24, 25 бериптир. Тиши канча экен? 1 жашпы? 2 тиш экен туугандар. Кайсы соода болуп атат мынау? Кочкор соода болуп атат. 26га бербей атыптыр туугандар. 30 дейт. Ассаламу алейкум. Ооба, кочкорлор канчадан? 24дөн деп байке. 24төн. Сурадыбы базар? Базар сурап атат. Канча кылды? 20, 21. 20, 21ден. Тиши канча? Козубу булар? Ооба. Же эки тишпи? Козу, козу. Козулар, а? 7 жайында. Канча? Канча деп атасыз аба? 23. 23. Канча берип атасыз? Ойлонуп атат. Ойлонуп атат. 20 миң сом берип. 20 миң берип атат. Ака, канчадан баасы? Эң кымбат, эң арзаны канча болуп калат? 20дан 25 миң. 20дан 25 миңге чейин. Тиштеричи? Козу окшойт, а? Козу эки тиши. Козу эки тиштер. Жалаң ургачы. Ургач. Союшка дейт муну. 20дан 25, 23 миң. Канча бердиңиз аба? 20 миң. 20 миң. Бар бар экен. Канча деп атасыз? 25 деп атат. Козусу эркекпи? Ургач. Менин тааныш бизден алайын дегеним дени катып таза. Эчкини канча деп атасыз? Эчкини 18 адам. 18 миң. Бул эмеси жокпу, улагы жокпу? Жок, бул семиз. Эмеспи? 18 миң. Мына эчкилер бар. Эчки канча баласы менен? Канча сатылат деди примерно? 15'te. 15 дедиби? 15 миң экен. Айтылыш баасы. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Канча татасыз эчки? 15 деп атам, билбейм. 15. Сурадыбы? Же эми алып келдиңизби? Азыр эми түштүм. Азыр эми түштүм. Ушунча сурап калдым алдыңдачы, атка кошкондой эле коштум. 20 миң сомго бере аласыңбы? 20 миң берди туугандар. Эки. Кичине сыпаты бар үчүн эле ушунуңа берип атам. Ал десең алдым, а. 35 миң берди. Уулу калды ононуңуз, шеп, эртерээк чечиң. 23 миң сом пул берейин. Майда чүйдө болбасын, аке. Үчөө тең эркек канча, 17денби? Бетим сураган. 17 миңден. Бетим топпаган, а? Калды. Кой. Канча сурады? 14,5. Мындан 15ке сурады, экөөнү 14,5ден сурады. Экөөнү 14төн, бирөөнү 15ке сурады. Бул солу 30 дейт. Акам, ассаламу алейкум. Жок, тартып коючу, жараса сонун кой экен да. Тиши канча экен? 8 тиш. Сурадыбы, канча берди базар? 25. Козу канча экен? 13 деп атам. 13. Эркек ургачыбы? Ургач керек. Башы жакшы. Канчада атасың? 18ден. 18ден кочкор, а? Шырбас козу. 13төнчү? 15тен бербедим, ака. Кошо. 45 миң болду. Тууган, о кой канча экен? 30 бозбу? Кысырбы? Сен канча атасың? Адамдан амал качып кутулбайт, а? 22, 25 миң. 22, 25. Базар канча кылды? 18, 20. 18, 20. Тиши канча булардын? 6 тиштеми? Тартпагын, а? Ооба, ака. Барака, кызыктуу болуп атат, ушуну тартып коеюн. Кайсы баа болуп атат, ака? Экөө жуу менен канча берип атасың? 33 миң. Экөө тең солук же кочкорбу? Ургачы. Козулар экен. 33 миңге бербе. Азот берсеңиз. Берип койдумбу? Канча экен?